Қадірлі телетамашабилдер, хабар бергеніміздік, Өзбекстан Республикасы Президенті Шавкет Мұрзияев, Япония Баш Вазыры Шинзо Абенің тәкілифіге бінан 17-20 декабр күллері рәсми тәшриф білен ұшбу мамлекетті болды. Тәшриф ұчырашу ва мұзакерелерге нұхайетті бай ва самарали болды. Хазыр мазкур тәшриф тәфсилатларге бағышланген мақсус көрсату өне етібарыңызге хавалы етамаз. Узбекистан не может зехи расшатти курасай. Достигнемец абаде болсын. Хош келбетсиздер. Bosh vazir janoblari bilan o'zaro hurmat ruhida o'tgan samarali muzokaralarimizdan mamnunmiz. Muloqotlarimiz dolzarb xalqaro va mintaqaviy masalalar bo'yicha yondashuvlarimiz yaqinligini namoyish etdi. Будем работать рука об руку и динамично развивать дружбу и сотрудничество между Японией и Узбекистаном во всех направлениях. Япония императора Нарухито Ало Хазратлары тахтке отырганы ва мамлекет тарихида янги босқыч Рейва давры башланганы билан япон халқыны чин дилдан табриклайман. Бүгін сияси парламентлар ара алақалар, сауда ва инвестиция, инновация, кичик ва урта бизнес, фан ва талым, соғылыны сақлаш, маданият ва башка соғаларда хамкарлик истиқболларыны ва тафсил мухакама қылдик, хамда мухум келишуларга эрисдик. Мне очень бы хотелось бы создать благоприятные условия для японского бизнеса. Халқларымыздың мұштарак ұрф-адат ва манави қадіретлер, бұйык ипак елі дәвірден рыважданып келеяткен достлик алақаларыны бірләштіріп тұрады. Заманавий тарафиятның халеты айнан илимфан ва талымда еканны чукур айнлап инсан капиталыга инвестиция критичны даулат сиясаты даражасыга көтарды. Узбекистан Шавкатто Мирзиёев. Япониялык достарымызга мехман достлик үчүн самими миннатдорчулук билдиремин. Япония жаһанның иң рывожланган дәүләтләре қатарыдан мустахкам жай алган, катта нуфузга, юксак абруга ега мамлекет. Инсан ақыл закабаты, фидаи мехнаты аркалы илм-фанге таянып, нолдан юксак нукталарга чыгыш. Кыска мудатта мисли көрілмаген тараққиятка эришиш мүмкинлигини мына шу япон халқы амалда исбатлады. Чындан хам бу заминда на алтын, на газ, на көмір ва на нефть захиралары мавжуд. Шунга қарамастан, күн чыгар бу өлкәдә хаят сифаты дөньяда иң юқарыларда.
Япония, чор атрофи Умон билан уралган жами 6800 оролни бирлаштирган. Хоккайдо, Хонсю, Сикоку ва Кюсю уларнинг энг ириклари. Умумий ер майдони 377915 километр квадрат бўлган бу мамлакатда 126 миллиондан зиёд аҳоли яшайди. Япония халқаро майдонда ҳам ўз сўзига эга давлат. У катта еттилик ҳамда Осиё Тинч океани иқтисодий иттифоқининг етакчи мамлакатларидан бири. O'tgan asrning 50-yinchi yillarida boshlangan Yapon iqtisodiy mo'jizasi ushbu qadim diyorning bugungi mavqeini ta'minladi. Ikkinchi jahon urushining og'ir talofatlariga qaramay, mamlakat iqtisodiyoti yillik 10% ko'rsatkich bilan o'sib borishi o'sha paytda chindan ham amalga oshirish mushkul bo'lgan yumush, to'g'riroq aytsak, ertak edi. Lekin o'tgan qisqa muddatda xalqining birdamligi va samarali iqtisodiy siyosat bu ertakni haqiqatga aylantirdi. Япония, саноат, ишлаб чиқариш, савдо, инновация, илмий техника, таълим соҳалари жадал ривожланган дунёнинг энг қудратли давлатлари учлигидан жой олди. Бугунги кунда Японияның Toyota, Honda, Mazda, Isuzu, Mitsubishi, Sony, Panasonic, Canon, Toshiba кабы онлаб компаниялары жаҳон бозорида ўз юнашлари бўйича етакчи ўринларни эгаллаб келяпти. Глобаллашув жарёнида ҳам жадал ривожланиб Хам урф-одат ва ан-аналарни тўлиқ сақлаб қолган давлатлар жуда кам топилади ер юзида. Япония ана шундай юксак иқтисодий тараққиёт ва миллийлик ўзаро уйғун бўлган мамлакатдир. Хўш, Ўзбекистон билан Японияни боғлаб келаётган бу икки азим халқни бир-бирига яқинлаштириб турган омиллар нималардан иборат? Umuman, bu mamlakat bilan hamkorlikdan yurtimiz qanday naf ko'radi? Bugungi kunda O'zbekistonda Marubeni, Mitsubishi Motors, Japan Oil, Gas and Metals National Corporation, Toyota, Susho, Itochu, Isuzu Motors va boshqa yapon kompaniyalari ish yuritmoqda. 160 dan ortiq ikki tomonlama shartnomalar mamlakatimiz o'rtasidagi munosabatlarni rivojlantirish uchun mustahkam huquqiy asos bo'lib xizmat qilmoqda. Yurtimizda O'zbekiston-Yaponiya do'stlik jamiyati, kunchiqar mamlakatda esa Yaponiya-O'zbekiston do'stlik assotsiatsiyasi va Fukushima O'zbekiston madaniy-iqtisodiy hamkorlik uyushmasi samarali faoliyat ko'rsatyapti. Shuningdek, Toshkentdagi Yapon bog'i va O'zbekiston-Yaponiya ilmiy-ijodiy madaniyat karvonsaroyi doimo tashrif buyuruvchilar bilan gavjum. Yaponiyaning Soka universitetida ulug' shoir va mutafakkir Alisher Navoiyning haykali o'rnatilgan. To'g'ri, Япония билан бугунгача шу тариқа ҳамкорлик бўлиб келган, лекин маълум муддат оралиғида айрим сабабларга кўра ўзаро алоқаларда узилиш вужудга келди. Бунга кунга келиб эса Япония жамоатчилиги, ишбилармон доиралари замонавий Ўзбекистондаги мислсиз ўзгариш ва янгиланишларга, тараққиётнинг шиддатли жараёнларига катта қизиқиш билан қарамоқда. Бир сўз билан айтганда, президентимизнинг кунчиқар мамлакатга амалга оширган тарихий ушбу ташрифи икки буюк халқнинг муносабатларига янгича рух бағишлади. Turli sohalardagi hamkorligimiz yangidan, misoli oppoq qog'ozga yozilishiga rag'bat berdi. O'zbekiston Yaponiyaga ulkan siyosiy, iqtisodiy, texnologik, intellektual va investitsion salohiyatga ega, taraqqiyotning yuqori cho'qqilariga erishgan, vaqt sinovidan o'tgan ishonchli sherik sifatida qaraydi. Ikki mamlakatning umumiy hisobdagi ulkan iqtisodiy imkoniyatlari, tabiiy boylik va yuqori texnologiyalari, mehnat resurslari va ilmiy salohiyati bir-birini to'ldiradi. Tokio shahridagi Haneda xalqaro aeroporti. O'zbekistonlik oliy martabali mehmon tashrifi munosabati bilan faxriy qorovul saf tortdi. Ikki mamlakat bayroqlari ko'tarildi.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va uning rafiqasini Yaponiya ta'lim, madaniyat, sport, fan va texnologiyalar ta'lim tizimini tiklash masalalari vaziri Hagiuda Koichi, Yaponiya tashqi ishlar vazirligining Markaziy Osiyo bo'yicha maxsus vakili Hideki Uyama va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Yaponiya poytaxtida o'zi uchun ajratilgan Akasaka qarorgohiga ehtirom ila kuzatib qo'yildi. Shu o'rinda mazkur qarorgoh tarixi haqida muxtasar to'xtalsak. U 1909-yilda imperator saroyi sifatida qurilgan bo'lib, 15 ming kvadrat metrdan iborat. Mazkur majmua hozirda Yaponiyaning katta hurmatga ega martabali mehmonlari uchun qarorgoh vazifasini bajarib kelmoqda. 2009-yilda unga Yaponiyaning milliy xazinasi maqomi berildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevni rasmiy kutib olish marosimi Tokiodagi Kantei saroyida bo'lib o'tdi. Prezidentimizni Yaponiya bosh vaziri Sindzo Abe kutib oldi. Oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Davlat madhiyalari yangradi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Yaponiya bosh vaziri Sindzo Abe faxriy qorovul saf oldidan o'tdi. Shundan so'ng ikki mamlakat delegatsiyalari ishtirokida muzokara o'tkazildi. Yaponiya hukumati rahbari prezidentimizni samimiy qutlar ekan, ushbu tashrif Reva, ya'ni go'zal uyg'unlik davrining birinchi yilida o'tayotganini alohida ta'kidladi. Sindzo Abe O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng miqyosli islohotlarni yuksak baholadi va ularni to'liq qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Hamda davlatimiz Markaziy Osiyoda mintaqaviy hamkorlikni jonlantirishga faol hissa qo'shayotganiga e'tibor qaratdi. Prezidentimiz ikki tomonlama ko'p qirrali sheriklikni sifat jihatidan yangi darajaga ko'tarish borasidagi intilishi qat'iy ekanini ta'kidlab, Yaponiya hukumatiga O'zbekistondagi islohotlar va iqtisodiy modernizatsiyani qo'llab-quvvatlayotgani, shuningdek, yuqori malakali kadrlar tayyorlashga ko'maklashayotgani uchun minnatdorlik bildirdi. Uchrashuvda asosiy e'tibor mamlakatimizda iqtisodiy islohotlarni qo'llab-quvvatlashga qaratildi. Ikki mamlakat yetakchilari o'zaro savdo hajmini yanada oshirish, investitsiyaviy, texnologik, moliyaviy va moliyaviy texnik hamkorlikni kengaytirishni taklif etdilar. Tovar ayirboshlash hajmi 2018-yilda 707 million dollardan oshgan edi. O'zbekistonda Yaponiyaning 15 ta kompaniyasi vakolatxonasi ochilgan. Kunchiqar mamlakat investitsiyalari ishtirokida 22 ta korxona tashkil etilgan. Ular neft-gaz va kimyo sanoati, transport, logistika, savdo va turizm xizmatlari ko'rsatish tarmoqlarida muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatmoqda.
Масалан, 2017-йилда Ўзбекистонга 4000 япониялик сайёҳ келган бўлса, 2018-йилда бу кўрсатгич 17000дан ошди. Жори йил 9 ойнинг ўзида 18600 нафардан ортиқ кунчиҳар юрт вакили юртимизга ташриф буйрди. Muloqotda energetika, qazib olish tarmog'i, mashina sozlik, kimyo sanoati, qishloq xo'jaligi, to'qimachilik, turizm va boshqa suvor yo'nalishlarda avvalo Yaponiya yetakchi kompaniya va banklarining to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar va ilg'or texnologiyalarni jalb qilgan holda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish ma'qullandi. Bundan tashqari hududlararo aloqalarni, tartibli mehnat migratsiyasi, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniy almashinuv sohalarida hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Asosiy yo'nalishlarda qo'shma loyihalarni muvofiqlashtirish va ilgari surishning institutsional mexanizmlari kelishib olindi. Uchrashuv yakunida tomonlar do'stlik va strategik sheriklik munosabatlarining yangi davrini boshlash borasida qat'iy ekanlarini ta'kidladilar. Yaponiya bosh vaziri Sinzo Abe, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning o'zi uchun qulay vaqtda mamlakatimizga tashrif bilan kelish taklifini minnatdorlik bilan qabul qildi. Muzokaralar yakuni bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Yaponiya bosh vaziri Sinzo Abe O'zbekiston bilan Yaponiya o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini yanada chuqurlashtirish va kengaytirish to'g'risidagi qo'shma bayonotni imzoladi. Ikki mamlakat hukumatlari o'rtasida soliq va bojxona sohalaridagi hamkorlik, shuningdek, yirik investitsiyaviy va infratuzilmaviy loyihalarni amalga oshirish bo'yicha imzolangan bitimlar almashildi. Bulardan tashqari, O'zbekiston delegatsiyasi tashrifi doirasida iqtisodiyot, sanoat, turizm, ilm-fan, innovatsiyalar, axborot-kommunikatsiya texnologiyalari, mehnat migratsiyasi, ta'lim va sport sohalarida hududlar o'rtasida hamkorlik bo'yicha 10 dan ziyod hujjat qabul qilindi. Shundan so'ng, ikki mamlakat yetakchilari ommaviy axborot vositalari vakillari uchun bayonot berdi. Davlatimiz rahbari Yaponiya bilan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli munosabatlarni rivojlantirish va yanada kengaytirish O'zbekiston tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri ekanini ta'kidladi. Muhtaram Abe Sinzo janob olilari, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, xonimlar va janoblar. Avvalambor bosh vazir Abe Sinzo janob olilari va yaponiyalik do'stlarimizga mehmon do'stlik uchun samimiy minnatdorchilik bildiraman. Yaponiya imperatori Narihito Alloh hazratlari taxtga o'tirgani va mamlakat tarixida yangi bosqich Reyva davri boshlangani bilan yapon xalqini chin dildan tabriklayman. Ulkan iqtisodiy, texnologik va intellektual salohiyatga ega Yaponiya o'zining boy va qadimiy madaniyatini, noyob tarixiy merosini saqlab kelmoqda. Xalqlarimizni mushtarak urf-odat va ma'naviy qadriyatlar, buyuk ipak yo'li davridan rivojlanib kelayotgan do'stlik aloqalarini birlashtirib turadi. Ma'lumki, 2-chi jahon urushidan keyin minglab yaponiyalik fuqarolar O'zbekistonga kelib qolgan edilar. Xalqimiz bu insonlarga yaxshi munosabatda bo'lgan. Bizda yaponiyaliklarning xotirasiga doimo chuqur hurmat va e'tibor ko'rsatib kelinmoqda. Hurmatli jurnalistlar, bugun O'zbekiston o'z milliy taraqqiyotining yangi bosqichida ochiqlik va erkinlik siyosatini olib bormoqda. Yaponiya bilan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli munosabatlarni rivojlantirish va yanada kengaytirish davlatimiz tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Bugun bosh vazir janob olilari bilan o'zaro hurmat ruhida o'tgan samarali muzokaralarimizdan mamnunmiz. Muloqotlarimiz dolzarb xalqaro va mintaqaviy masalalar bo'yicha yondashuvlarimiz yaqinligini namoyish etdi. Biz Yaponiyaning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashiga doimiy a'zo bo'lish borasidagi intilishlarini qo'llab-quvvatlaymiz. Shu ma'noda Yaponiyaning 2022-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining doimiy bo'lmagan a'zoligiga 2020-yilda xalqaro sudga saylanishiga tarafdormiz. Biz Yaponiyani mintaqamizning barqaror taraqqiyot omili sifatida ko'ramiz. Yaponiya plus Markaziy Osiyo muloqotini faollashtirishdan manfaatdormiz. Bugun siyosiy parlamentlararo aloqalar, savdo va investitsiya,
инновация, кичик ва орта бизнес, фан ва талым, соғлини сақлас, маданият ва бошқа соҳаларда ҳамкорлик истиқболларини батафсил муҳокама қилдик ҳамда муҳим келишувларга эришдик. Ташриф доирасида Япониянинг етакчи компания ва ташкилотлари билан йирик лойиҳалар бўйича битимлар имзоланди. Bu loyihalar avvalo Yaponiyaning ilm, fan va yuqori texnologiyalar sohasidagi ilg'or yutuqlarini O'zbekiston iqtisodiyotiga joriy etishga qaratilgan. Biz O'zbekistonda Yapon biznesiga qulay sharoitlar yaratib beramiz. Shu o'rinda mamlakatimizdagi ustuvor investitsiya loyihalar va ijtimoiy dasturlarni amalga oshirishda ko'rsatilayotgan amaliy ko'mak uchun Yaponiya hukumatiga Шахсан бош вазир Абе Синзо жаноби олилариге самими миннатдорчилик билдираман. Музокараларимиз якунида стратегик шериклигимизни янада чуқурлаштириш ва кенгайтириш тўғрисидаги қўшма баёнот қабул қилинди. Ишонаман, расмий ташриф икки томонлама алоқаларимиз тарихида янги саҳифа очади ва ўзаро манфаатли муносабатларни юқори босқичга олиб чиқади. Созимнинг якунида Мен яна бир бор Абе Синзо жаноб олилариге самимилик учун, очиқлик учун, бир-биромизга ишонч учун, меҳмондўстлик учун миннатдорчилик билдираман ҳамда Ўзбекистонга расмий ташриф буйуришга таклиф этаман. Эътиборларингиз учун раҳмат. Медведев 大統領の 初訪日を歓迎いたします。メドベージェフ大統領は 4年前の私の ウズベキスタン訪問時、秘書として全日程同行していただきました。 Yaponiyaga ilk tashrif bilan kelgan prezident Mirziyoyevni qabul qilishdan chin dildan xursandmiz. Biz prezident janoblarini Yaponiyada yangi Reyva davrining 1-yilida qabul qilayotganligimizdan juda mamnunmiz. Bugungi uchrashuvda prezident Mirziyoyev bilan mamlakatlarimiz o'rtasidagi strategik sheriklikda yangi ufqlar ochadigan qo'shma bayonotni imzoladik. Men buni muhim yutuq deb hisoblayman. Biz bugun infratuzilmani rivojlantirish, biznes, turizm, ilm-fan va boshqa keng sohalarni qamrab olgan hamkorlikni bundan buyon ham faol rivojlantirishga tayyor ekanimizni tasdiqladik. Yaponiya uzoq yillar davomida O'zbekistonga elektr energetika sohasini modernizatsiya qilishda ko'maklashib keldi. Bu tarmoq mamlakat iqtisodiyotini rivojlantirishda muhim rol o'ynaydi. Biz Navoiy issiqlik elektr stansiyasining 3-chi energiya bloki qurilishi va boshqa loyihalarga yangi innovatsion moliyaviy mablag'lar taqdim etishga qaror qildik. O'zbekiston iqtisodiyotining asosi bo'lgan qishloq xo'jaligi uchun mazkur soha mahsulotlarining qo'shilgan qiymatini oshirish va hududlarda ish o'rinlari yaratishga ko'maklashish maqsadida mablag'lar taqdim etamiz. Orol dengizi hududidagi jiddiy ekologik muammoni hal etishda Yaponiya bundan buyon ham xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda mahalliy aholi turmushini yaxshilashga hissa qo'shadi. Bugun ikki tomonlama soliqqa tortmaslik to'g'risida shartnoma va bojxona ishida o'zaro ko'maklashish to'g'risida bitimni imzoladik. Umid qilamizki, ular mamlakatlarimiz o'rtasida savdo-investitsiyaviy hamkorlikni rivojlantirishga xizmat qiladi. Muzokaralar chog'ida prezident Mirziyoyev rahbarligida amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlarni yuksak baholaymiz. Ayni paytda Yaponiya kompaniyalari uchun ishbilarmonlik muhiti yanada yaxshilanishiga ishonamiz. Gumanitar va hududlararo muloqotlarni rivojlantirish xalqlarimiz do'stligini mustahkamlash uchun muhimdir. Nagoya shahri va Toshkent shahrining sheriklik qilishga intilishi bunga yorqin misoldir. Yaponiyaning boshqa shaharlari 2020-yilgi Tokyo Olimpiya va Paralimpiya o'yinlarida o'zbekistonlik sportchilarni qabul qilishdan mamnun bo'ladi. Jamoatchilik darajasidagi aloqalar doirasi kengayib borishiga umid qilamiz. Biz O'zbekiston bilan jahon maydonida, jumladan Markaziy Osiyo plus Yaponiya muloqoti doirasida aloqalarni mustahkamlaymiz. Mintaqalar va xalqaro hamjamiyat barqarorligi va farovonligi yo'lida hamkorlik qilamiz. Bugun imzolangan qo'shma bayonotga amal qilgan holda biz prezident Mirziyoyev bilan Yaponiya va O'zbekiston o'rtasidagi do'stlik va hamkorlikni barcha yo'nalishlarda rivojlantirish yo'lida yelkadosh bo'lib, qo'lni qo'lga berib ishlaymiz. Bo'lib o'tgan uchrashuv va muzokaralar nihoyasiga yetgach, Yaponiya bosh vaziri Sinzo Abe tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev sharafiga qabul marosimi tashkil etildi. Bu juda samarali tashrif bo'ldi. Yangi O'zbekiston uchun,
yangi Yaponiyani ochdik. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana shu yo'qotilgan o'zaro ishonch yana bir bor tiklandi. Uchinchidan, kun tartibimizda aniq proyektlar paydo bo'ldi. Milliard-milliardlik proyektlar. To'rtinchidan, biz mana shu o'zimiz yoshlarimizga yangi yo'l, yangi imkoniyatlarni ochib berdik. Mana shunday dunyoda rivojlangan davlatda borib ta'lim olish, hamkorlik boshlab, kimdir biznesga boradi, kimdir boshqa sohaga boradi. Buni hammasini o'sha amalga oshirishda shartnomalar imzolandi. Muhtaram prezidentimiz aytdilarki, aloqalarimizda qandaydir tanaffus paydo bo'ldi. Bu tanaffus juda cho'zilib ketdi. Shuning uchun biz yana bir bor hammasini chuqur o'rganib, aloqalarimizni yangi bosqichga, yangi darajaga ko'tarishimiz kerak. Bu uchun nima kerakligini o'zlari aytib berdilar. Avvalambor o'zaro ishonch, aniq dastur, aniq kun tartibi va aniq yo'nalishlar. Buni hammasi atrofida fikr almashib bo'ldi, hujjatlar imzolandi, yangi imkoniyatlar ochildi. Davlatimiz rahbarining mana birinchi Yaponiyaga bo'lgan tashriflarini so'zsiz tarixiy deb nomlasak bo'ladi. Buni sababi bir nechta. Eng avvalo iqtisodiy nuqtai nazardan, savdo nuqtai nazardan, investitsiya sohasi nuqtai nazardan agar tahlil qiladigan bo'lsak, juda katta kelishuvlarga erishildi. Eng muhimi, tarixda nafaqat O'zbekiston tarixida, butun Markaziy Osiyo tarixida birinchi marta qilingan ishlar ham mana kuzatildi. Avvalambor davlatimiz rahbarining tashriflari yakuni bo'yicha 50 ta shartnomaga qo'l qo'yildi. Bu 50 ta shartnomalarning umumiy qiymati 6 milliard 600 million dollardan oshgan. Bu demak shartnomalar turli sohalarga taalluqli. Avvalambor energetika sohasiga, undan tashqari kimyo mahsulotlarini ishlab chiqarish, neft kimyo sohasi, undan tashqari qurilish materiallari sohasi, undan tashqari bank moliya tizimi, qishloq xo'jaligi sohasi va bir qator boshqa, demak, tarmoqlarga, sohalarga oid bo'lgan investitsiyaviy kelishuvlar, eksport kontraktlar, grant, ya'ni beg'araz yordam nuqtai nazaridan, demak, o'sha Yapon tarafining yordami, misol tariqasida oladigan bo'lsak, qishloq xo'jaligi sohasiga Yapon xalqaro taraqqiyot agentlik tomonidan 200 million dollarlik, demak, mablag' ajratilyapti. Bu mablag' avvalambor o'sha O'zbekistonda meva-sabzavotchilik klasterlarini tuzish, ularni yaratish, ularni rivojlantirish, ularga uskunalar ta'minlash, o'sha issiqxonalar bilan ta'minlash va boshqa bir qancha loyihalarni moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Undan tashqari eng katta bizda, demak, loyihalarimiz energetika sohasiga tegishli. Navoiy issiqlik elektr stansiyasini modernizatsiyalash, mana shu O'zbekistondagi ishlab chiqariladigan elektr energiyasi hajmlarini keskin oshirish, ikkinchidan qilinadigan texnologiyalarni eng zamonaviysini olib kelish orqali o'zimizni mana shu gazimizni iqtisod qilish, tejash ishlab chiqarish jarayonida. Bu albatta juda katta iqtisodiy natijani beradi. Mana 3 ta O'zbekistonlik bankimiz Yaponiyadagi 2 ta eng yirik banklari bilan shartnomalarga qo'l qo'ydi va mana shu shartnomalar doirasida 600 million dollarlik to'g'ridan to'g'ri o'sha kredit liniyalari, kredit mablag'lari ajratilyapti. Bu mablag'lar hisobiga avvalambor O'zbekistonda hududlardagi tadbirkorlarimiz, kichik va o'rta biznes vakillarimizga, demak, arzon va qulay va uzoq muddatli kreditlar ajratiladi. Bizda dastlabki hisob kitobimiz bo'yicha erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish natijasida O'zbekistonda o'rta hisobda 23 ming yangi ishchi joy yaratiladi. Lekin eng katta narsa mana shu tashrifda Markaziy Osiyo tarixida bo'lmagan jihati, bu Yaponiya biznes doiralarining birinchi marta Markaziy Osiyo hududida O'zbekistonda, demak, ayni bizning mamlakatimizga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar kichik va o'rta biznes tomonidan, ya'ni Yaponiyaning xususiy sektor orqali, ya'ni xususiy tadbirkorlar tomonidan hech qanday davlat kafolatisiz, hech qanday bir talablarsiz to'g'ridan-to'g'ri mablag'larni kiritish bo'yicha shartnomalarga qo'l qo'yilganligi. Bunday shartnomalarning umumiy qiymati 700 million dollardan oshgan. Ma'lumki, Yaponiyada imperator mamlakat va xalq jipsligi ramzi hisoblanadi. Uning maqomi esa xalq xohish irodasi bilan belgilanadi. Xabaringiz bor, joriy yilning 22 oktyabrida Yaponiyaning yangi imperatori Naruhito rasman taxtga o'tirgan edi. Shu bilan Yaponiyada yangi reyva,
go'zal uyg'unlik erasi boshlandi. Prezidentimizning Yaponiyaga tashrifi mana shu Reyva davrining ilk yilida amalga oshdi. Yaponiya imperatori jahonda juda katta nufuzga ega namoyondalarni qabul qiladi. Shu paytga qadar u Amerika Qo'shma Shtatlari va Fransiya rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazgan. Endi ular qatorida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham alohida ehtirom ila tilga olinadigan bo'ldi. Naruhito bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Yaponiya imperatori o'zbekistonlik oliy martabali mehmonni samimiy qutlar ekan, ushbu tashrif O'zbekiston-Yaponiya do'stlik va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashda muhim voqea bo'lgani, ikki tomonlama munosabatlarni sifat jihatidan yangi darajaga olib chiqqanini qayd etdi. Davlatimiz rahbari imperator Naruhitoga chuqur hurmat ehtiromini bildirib, Reyva deb nomlangan yangi davrda Yaponiya uyg'un rivojlanishda davom etishi, mamlakat nufuzi va aholi farovonligini yanada oshishini ta'kidladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va uning rafiqasi tashrifi sharafiga Yaponiya imperatori Naruhito va uning rafiqasi Masako xonim tomonidan qabul marosimi o'tkazildi. Prezidentimizning tashrifining tarixiyligi O'zbekiston bilan Yaponiya rahbarlarining o'rtasidagi ishonch ruhini uyg'otishdan iborat bo'ldi. Yaponiyaning davlat rahbarlari, tadbirkorlari, davlat arboblari O'zbekistonga ishonch ko'zi bilan qaray boshlashdi. Mana bu tashrifdagi samaralar shuni ko'rsatib turibdi. Bitta misol, Yaponiyaning yangi imperatori Naruhito Alo hazratlari taxtga o'tirgandan keyin uchrashgan uchinchi davlat boshlig'i bu O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevdir. Bundan oldin faqatgina Tramp bilan va Makron bilan uchrashgan edi. Bu ham O'zbekistonga bo'lgan hurmatni e'tiborning bitta yorqin misoli. Chunki ularning davlat protokoli bo'yicha imperatorning uchrashuvlari juda ham chegaralangan. Hamma davlat boshliqlari ham uchrashmaydi. Nima uchun siz prezidentimiz mana shu Yaponiya davlat rahbariyatiga yangi O'zbekistonni ko'rsata oldilar. O'zbekistonda boshlangan shiddat bilan ketayotgan islohotlarning qaytmas xarakter kasb etganiga ishontira oldilar. Yaponiya davlat arboblari aytdiki, biz O'zbekistonda prezident boshchiligidagi o'tkazilayotgan islohotlarga ishonch hosil qildik va endi biz mana shu islohotlarning faqatgina yordamimiz hamroh bo'lib qolamiz. Abi aytdiki, prezident Shavkat Mirziyoyevning islohotlari meni hayratga soldi. Endi men aytamanki, biz endi mana shu strategik sherikchilikni kuchaytirish to'g'risidagi qo'shma bayonot asosida endi Yaponiya O'zbekiston bilan yelkadosh qo'lma-qo'l olib borishga va'da beraman deb aytdi. Ya'ni mana bu endi tomonida O'zbekiston bilan Yaponiya o'rtasidagi hamkorlikning yangi sahifasi ochildi. Yana bitta narsani juda ko'p qaytarildi. Bu imperator Alo hazratlar ham bosh vazir ham aytdiki, mana shu turli sabablar bilan O'zbekiston hududiga ko'chirtirib kelgan, 2-chi jahon urushidan keyin 3 yil, 4 yil O'zbekistonda yashagan va ayrimlari O'zbekistonda panoh topgan yaponiyaliklarga bo'lgan munosabat, ularning qabrlariga bo'lgan munchalik insoniy munosabat uchun biz sizga ta'zim qilamiz. Bizni bir umr sizlarni oldi qarzdor deb bilamiz degan samimiy ruhlari aytildiki, men aytmoqchimanki, mana shu tashrifning qarang samaradorligi o'zaro insoniylik darajasidagi ishonch ruhining yuqorilik bilan ham ajralib turadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tokio shahrida Yaponiya bosh vaziri o'rinbosari, moliya vaziri Taro Asoni qabul qildi.
Davlatimiz rahbari O'zbekiston bilan Yaponiya o'rtasidagi do'stlik va strategik sheriklik munosabatlari har tomonlama mustahkamlanayotgani, shuningdek savdo-iqtisodiy hamkorlik kengayib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Oliy darajadagi tashrif arafasida ikki mamlakatning ko'p sonli kompaniya va banklari ishtirokida o'tgan biznes forumning yuqori natijalari yuksak baholandi. Bosh vazir o'rinbosari oliy martabali mehmonni samimiy qutlab, O'zbekiston jadal rivojlanib borayotgani, mamlakatda qulay investitsiya muhiti va biznes yuritish uchun keng sharoitlar yaratilayotganini qayd etdi. Yaponiya investorlari O'zbekistonning istiqbolli bozoriga sarmoya kiritish va qo'shma loyihalarni amalga oshirishdan manfaatdorligi yuqori ekanini ta'kidladi. Yaponiya O'zbekistonning asosiy investitsiyaviy sheriklaridan biridir. Yaponiyaning moliyaviy texnik ko'magi bilan mamlakatimizda sog'liqni saqlash, ta'lim, energetika, transport, telekommunikatsiya va boshqa sohalarda qator muhim ijtimoiy va infratuzilmaviy loyihalar amalga oshirildi. Yaponiya xalqaro hamkorlik banki mablag'lari hisobidan umumiy qiymati 1.9 milliard dollarlik 7 ta loyiha amalga oshirilgan. 721 million dollar tijorat kreditlari taqdim etilgan. Uchrashuvda investitsiyaviy texnologik, moliyaviy va moliyaviy texnik hamkorlikni kengaytirish hamda qishloq xo'jaligi, energetika va boshqa sohalarda qo'shma loyihalarni ilgari surish istiqbollari muhokama qilindi. Tashrif davomida soliq sohasi va bojxona ishi bo'yicha imzolangan ikki tomonlama bitimlar ahamiyati qayd etilib, bu uzoq muddatli ishbilarmonlik aloqalarini rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratishi ta'kidlandi. Iqtisodiyot tarmoqlari va moliya tizimini isloh etishning dolzarb masalalari yuzasidan ham fikr almashildi. Taro Aso samimiy qabul uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirdi. Hamda Yaponiya hukumati O'zbekiston bilan iqtisodiy hamkorlikni yanada kengaytirishga tayyorligini ta'kidladi. Prezidentimiz Yaponiya parlamentining O'zbekiston bilan do'stlik ligasi vakillari bilan uchrashdi. Parlamentlararo aloqalar ko'p qirrali O'zbekiston-Yaponiya hamkorligiga mustahkam asos bo'lib xizmat qiladi. Ikki mamlakat qonun chiqaruvchi organlari o'rtasidagi aloqalar 1993 yilda o'rnatilgan. Yaponiya parlamentari O'zbekiston bilan do'stlik ligasi tashkil etilgan. Uning tarkibiga taniqli siyosat arboblari, deputat va diplomatlar, eng asosiysi mamlakatimizning chinakam va ishonchli do'stlari kiradi. Muloqot chog'ida mamlakatlarimiz amaliy hamkorligini kengaytirish, O'zbekiston va Yaponiya xalqlari do'stligini mustahkamlashning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi hamda parlamentlar aro tajriba almashishni kengaytirish masalalari yuzasidan fikr almashildi. Parlamentlar aro forumning ikkita qo'shma majlisi bo'lib o'tgan. Uning 3-chi majlisini Toshkentda o'tkazish to'g'risida kelishuvga erishildi. Xalqning farovon hayoti va mamlakat taraqqiyotini eng samarador yechimlar orqali ta'minlashda parlamentning tutgan o'rni beqiyos va bu demokratiyaning o'ziga xos ko'zgusi hisoblanadi. Ko'plab davlatlarda xuddi bizning mamlakat kabi u ikki palatadan iborat, jumladan Yaponiyada ham. Kunchiqar yurt parlamentida yuqori palata maslahatchilar nomi bilan ish yuritsa, quyi palata vakillar nomi ostida faoliyat olib boradi. Tashrif davomida davlatimiz rahbari Yaponiya parlamentining maslahatchilar palatasi prezidenti Akiko Santo bilan uchrashdi. Samimiy kechgan muloqotda parlamentlararo hamkorlikning bugungi holati, ayniqsa joriy yilda qabul qilingan qo'shma memorandum doirasida ikki mamlakat qonun chiqaruvchi organlari o'rtasida faol muloqot olib borilayotgani yuksak baholandi. Uchrashuvda O'zbekiston bilan Yaponiya o'rtasidagi do'stlik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Ta'lim, madaniyat, sport, gumanitar almashinuv sohalarida keng imkoniyatlar mavjudligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari Yaponiya parlamenti maslahatchilar palatasi sessiyalari o'tkaziladigan tarixiy zal bilan ham tanishdi. Yaponiya parlamentining vakillar palatasi ham juda obro'li qonun chiqaruvchi organ hisoblanadi. Prezidentimizni ushbu mamlakat quyi palatasi raisi Tadamori Osima chuqur mamnuniyat bilan kutib oldi. Uchrashuvda O'zbekiston-Yaponiya parlamentlararo munosabatlarini yanada rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Yaponiya parlamentining O'zbekiston bilan do'stlik ligasi faol ishlayotgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi. Kunchiqar mamlakatning parlamentarizm sohasidagi tajribasini o'rganish
bo'yicha qo'shma tadbirlar o'tkazish va o'zaro almashinuvlarni kengaytirishga kelishib olindi. Uchrashuv so'ngida O'zbekiston prezidenti Yaponiya parlamenti quyi palatasi spikeriga yurtimizda ilk bor o'zbek tiliga tarjima qilingan va chop etilgan Yaponiya konstitutsiyasining birinchi nusxasini sovg'a qildi. Shavkat Mirziyoyev vakillar palatasi majlislari o'tadigan asosiy zal bilan ham tanishdi. Tashrif chog'ida bo'lib o'tgan yana bir uchrashuv Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi JICA prezidenti Shinichi Kitaoka bilan muloqot o'z mohiyatiga ko'ra muhim muloqotlardan biri sifatida e'tiborga molikdir. Uchrashuv avvalida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev O'zbekistondagi islohotlarni qo'llab-quvvatlash va ustuvor dasturlarni ilgari surishga qaratilgan ko'p yillik hamkorligi uchun JICA rahbariga minnatdorlik bildirdi. Shuni alohida qayd etish kerakki, bugungi kunda JICA'ning O'zbekiston bilan sheriklikdagi loyihalari qiymati 4 milliard dollardan oshdi. Uzoq muddatli hamkorlik bo'yicha umumiy qiymati 3.10 milliard dollardan ziyod bo'lgan. Jumladan energetika, sanoat va qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish, ekologiya, sog'liqni saqlash va boshqa sohalardagi loyihalarni o'z ichiga olgan yangi dasturga o'zaro kelishib olindi. Kichik va o'rta biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlash, shuningdek, ta'lim sohasidagi almashinuvlarni kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston va JICA hamkorligidagi har bir loyihaning o'z vaqtida va sifatli amalga oshirilishini ta'minlash maqsadida yo'l xaritasi ishlab chiqishga kelishib olindi. Energetika sohasida juda ham muhim kelishuvlarga erishildi. Eng avvalambor Yaponiya hukumati O'zbekistonning energetikasini rivojlantirish uchun eng imtiyozli kreditlar berilishini ta'kidlab o'tdi. Buning tasdiqi o'laroq Yaponiyaning hamkorlik agentligi, ya'ni JICA tomonidan 1,5 milliard dollar ekvivalentida O'zbekistonga yangi amalga oshiriladigan loyihalarga imtiyozli kreditlarni berish bo'yicha kelishuvlarni ta'kidlab o'tsa bo'ladi. Bu qaysi loyihalar? Eng avvalambor Navoiyda 3-chi bug' gaz qurilmasini qurish uchun imtiyozli zaym. Bu bug' gaz qurilmasi hozirgi kunda Markaziy Osiyoda eng zamonaviy texnologiya, ya'ni H class deyiladi, 60% dan yuqori bo'lgan foydali Yaponiyaning bilan birgalikda qurilayotgan yangi bug'gaz qurilmalari bo'ladimi, tarmoq bo'ladimi, birgalikda boshqarish, uni samarali boshqarish tizimlarini yaratish bo'yicha ham imtiyozli kredit jalb etilishiga kelishib olindi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Yaponiya ishbilarmon doiralari vakillari bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda JETRO, JICA, NEDO, JOGMEC, Mitsubishi, Sumitomo, Marubeni, Isuzu kabi korporatsiya va kompaniyalar moliyaviy tuzilmalar rahbarlari ishtirok etdi. Uchrashuv avvalida 16 dekabr kuni Tokioda bo'lib o'tgan Yaponiya-O'zbekiston biznes forumi natijalari haqida axborot berildi. Prezidentimiz Yaponiya kompaniyalari va moliyaviy tuzilmalarini O'zbekistonda investitsiya loyihalarini amalga oshirishda faol ishtirok etishga taklif etdi. Vam большое спасибо, что вы знаете о наших реформах в Узбекистане. Это необратимые реформы. И сегодня мне очень бы хотелось бы создать благоприятные условия для японского бизнеса. Вы долгие годы сотрудничаете с Узбекистаном, но был большой перерыв и большие были проблемы. Мы постарались эти проблемы за три года решить. 2017 года начали мы масштабные политические, социальные и, прежде всего, экономические реформы. Полностью ввели конвертацию валюты. Сократили импортные тарифы по 6000 позиций. Кардинально изменили налоговую систему. Сократили ставки и количество налогов. Ликвидирована половина лицензий и разрешительных процедур для бизнеса. Начали реформы госуправления, особенно судебно-правовой системы. Мы совместно с МВФ, Всемирным банком и АБР и другими продолжаем структурные реформы в сельском хозяйстве, энергетике и так далее. Хочу особо подчеркнуть, что мы твердо привержены построению открытой и рыночной экономики. Наша реформа носит необратимый характер. Народ уже поверил в это, и нам надо теперь
развивать экономику. Вы знаете, прямых инвестиций малого и среднего бизнеса Японии, Узбекистана не было. Вот вы на бизнес-форуме убедились, уже есть желающие. Если есть какие-то вопросы, предложения, я бы с удовольствием на них ответил. Я очень удовлетворен, то, что вы правильно ощутили мое понимание работы с компаниями Японии. Вы уже давно присутствуете в Узбекистане, и мы хорошо сотрудничаем. Реализуются 3 проекта. Это Новый Азот и расширение Новоевский ТЭЦ и строительство Турак-Урганский ТЭЦ, о котором я говорил. По развитию аэропортов это очень нам важно. И мне бы очень хотелось, чтобы именно с японской компанией развивать это направление. Ваше участие в тендерах на строительство электростанции на принципах ГЧП. Сам буду держать на контроле, потому что особенно модернизация газотранспортной системы с внедрением центра мониторинга и управления объектами газоинфраструктуры путем реконструкции, модернизации компрессорной станции и также трубопроводной инфраструктуры. Это очень важный проект. И я сейчас дал поручение министру инвестиций и внешней торговли подготовка перечня перспективных проектов в сфере металлургии, химической, пищевой промышленности, а также машиностроения. И я дал уже поручение, что вас очень серьезно поддерживали, потому что мне рассказали, что у вас хорошее есть желание развивать туристический сектор Узбекистана. Вы должны понять, что сегодня новый Узбекистан, и я с вами откровенно, открыто, доступно разговариваю, чтобы вы поняли, что я хочу. Создадим новую платформу для системной работы с японскими компаниями. В посольстве в Токио будут новые специалисты по бизнес-проектам. Ведущие компании Узбекистана откроют представительство в Японии. Это энергетика, автомобиль, строение, химия, туризм, геология и металлургия. Создадим специальный департамент Министерства инвестиций и внешней торговли по проектам с Японией. Будем привлекать японских консультантов. Я особо хочу, Джайка, поблагодарить, что вы даете очень большое количество нам консультантов по промышленности, инфраструктуре и так далее. Это нам сегодня очень необходимо. Надеюсь, что мы с вами еще будем встречаться и в Ташкенте, и в Японии. Но самое главное, вы должны одно понять, что наши намерения очень серьезные. Это веление времени Узбекистана делать те реформы, которые мы начали. Yaponiyalik tadbirkorlar yurtimizdagi o'zgarishlarni yuqori baholadi. Valyuta tizimining liberallashtirilishi, viza olish tartibining soddalashtirilishi o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish uchun qulay imkoniyatlar yaratganini ta'kidladi. Ular O'zbekiston prezidentining rasmiy tashrifi ikki mamlakat ishbilarmon doiralari o'rtasidagi o'zaro manfaatli aloqalarni yangi mazmun bilan boyitishiga ishonch bildirdi. JBIC banki Yaponiya kompaniyalarining xorijiy mamlakatlar bilan hamkorlikda ish olib borishini qo'llab-quvvatlovchi hukumat tashkiloti hisoblanadi. Biz O'zbekistonda 15 dan ortiq loyihalarni amalga oshirganmiz va mamlakatga 1 milliard dollardan ortiq sarmoya kiritganmiz. Shu loyihalardan eng so'nggisi bo'yicha joriy yilning mart oyida kelishuv imzolangan. Bu yuqori sifatli axborot kommunikatsiya texnologiyalarini nazarda tutadi va biz bu orqali O'zbekistonda internet tezligi 20 barobarga oshishiga umid qilamiz. Loyihalarning har biri bilan shaxsan qiziqib, hamkorlik bo'yicha tegishli tashkilotlar mutasaddilariga ko'rsatmalar berganingiz uchun sizga minnatdorlik bildiraman. JBIC banki mamlakatda kichik va o'rta biznes olib boradigan yapon kompaniyalarini moliyalashtirishda davom etadi. Sono proyektini jitsgenni haqatda ikitay to qangaytimas. I felt your present power. Men ushbu uchrashuvda davlatingiz rahbarining shijoatini his qildim. Mamlakatingiz rahbari so'nggi 3 yilda juda ko'p sohalarda yangiliklar qildi. Xususan yurtingizga xorijiy investorlarni jalb qilishda ham tizimli ishlarni amalga oshirmoqda. Turli davlatlar bilan hamkorlik aloqalarini mustahkamlayapti. Bir so'z bilan aytganda, prezident mamlakatni o'zgartirishga sidqidildan harakat qilmoqda. Bu biz singari xorijiy biznes doira vakillarining mamlakatingiz bozoriga kirib borishi uchun yaxshi imkoniyat. Muloqotda janob prezident bizning rejalarimizni diqqat bilan eshitdi. Fikrimizcha, mamlakat elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun quyosh energiyasidan foydalanish hajmini oshirishi kerak. Biz bu borada O'zbekiston bilan hamkorlik qilishga tayyormiz. To find the best solution. O'zbekistonni Agar Yaponiya va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik aloqalari rivojlansa, u tomonlarning iqtisodiy taraqqiyotida o'z aksini topadi. Biznes doira vakillari bilan bo'lib o'tgan hozirgi muloqotda janob prezident har bir kompaniya vakili bilan birma-bir alohida suhbatlashdi.
Anjumanda ishtirok etganlar uning biznes doira vakillarini, investorlarni qo'llab-quvvatlashga doim tayyor ekanligiga ishonch hosil qilishdi. Bizning kompaniyamiz turizm sohasida faoliyat olib boradi. Shuni hisobga olgan holda biz O'zbekiston bilan ushbu yo'nalish bo'yicha hamkorlik qilmoqchimiz. Masalan, mamlakatga ko'proq sayyohlarni jalb qilish, O'zbekistonda mehmonxonalar qurish bo'yicha ishlarni amalga oshirmoqchimiz. Uchinchi yo'nalish moliya sektori bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni hozirda bank sohasida ham hamkorlik qilish rejasi ustida ishlayapmiz. Mana hozirgina prezident urushish sharafiga muyassar bo'ldim. Taassurotlarim juda ham boy, u kishining g'ayrat va shijoatga to'la inson ekanligi haqida eshitgandim. Bugun uchrashuvda ayni jarayonga bevosita guvoh bo'ldim. Qolaversa, u kishi tomonidan so'nggi yillarda olib borilayotgan islohotlar haqida ham to'liq ma'lumotga ega bo'ldim. Undan tashqari, o'z navbatida Sumitomo korporatsiyasi ham mamlakatingiz bilan aloqalarni rivojlantirishga harakat qiladi. Asosan infrastruktura yo'nalishida loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Davlatingiz rahbarining tashrifi doirasida O'zbekiston tomoni bilan memorandum imzoladik. Unga ko'ra aeroport modernizatsiyasi loyihasini amalga oshirmoqchimiz. Yana bir qancha loyihalar ustida ish olib borilyapti va ularga investitsiya kiritish maqsadidamiz. O'zbekiston prezidenti ishtirok etgan tadbirda men ham qatnashdim. Men davlatimizning yaponiyalik investorlarni jalb qilishga qaratilgan harakatlardan katta taassurotga ega bo'ldim. Kompaniyamiz energetika va temir qazib olish sohasida faoliyat yuritadi. Ishonamanki, kelgusida ikki davlat hamkorligida mazkur sohalar ustuvor ahamiyatga ega bo'ladi. Bundan tashqari, davlatingiz oltin va ko'mir qazib olishda katta imkoniyatlarga ega. Bu sohalar ham Yaponiya va O'zbekistonning hamkorlik yo'nalishlaridan biridir. Biz O'zbekistonda so'nggi yillarda olib borilayotgan islohotlarni yuqori baholaymiz. Shuning uchun ham kelasi yilda davlatingizga ko'p Yaponiya kompaniyalari kirib kelishi kutilmoqda. Bizning bankimiz O'zbekistonning moliya institutlaridan biri bilan kelishuv imzoladi. Mazkur hujjat hamkorligimizni rivojlantirishga xizmat qiladi va turli loyihalarni amalga oshirishga imkon beradi. Yapon biznesini biror bir davlatga kelishi, xususiy biznesi kelishi, bu juda murakkab jarayon. Va mana shu murakkab jarayonni qanday qilib biz qo'limizga kiritganimizni agar izohlaydigan bo'lsak, bu avvalambor o'sha davlatimiz rahbarining bevosita yaratib bergan tizimlari, ya'ni Yaponiya bilan tizimli ishni yo'lga qo'yganmiz. Bu albatta juda katta marra, juda katta bir natija deb hisoblaymiz. Bu bir. Ikkinchidan, o'zlarining o'sha tashriflari jarayonida davomida bevosita Yapon biznes doiralari vakillari bilan to'g'ridan-to'g'ri uchrashuvlari. Mana shu uchrashuv 2 soatdan ko'p vaqt davom etgan bo'lsa, har bitta Yapon biznes vakilini eshitib, savollariga javob berib, bilasizmi, mana shu uchrashuvni oxirida men sizlarga ishontira oldimmi, O'zbekistonga pul kiritish bu xavfsiz va o'zingizlarga manfaatdor bo'lasizlar degan savol berganlarda hammasi shu guldiroz qarsaklar bilan qabul qilgani, menimcha, buni natijasi mana shu hozirgi biz erishgan kelishuvlarimiz. Bu tashrif keyingi yangi kelishuvlarga zamin yaratdi. Keyingi yilda boshidan boshlab O'zbekistonga yangi Yapon kompaniyalarining kelishi, yangi ishlab chiqarishlarni joriy qilinishi, O'zbekistonda ishlab chiqariladigan mahsulotni Yaponiya bozoriga yetkazish, masalan, meva-sabzavot mahsulotlari, to'qimachilik mahsulotlari va boshqa Yapon brendlarining O'zbekistonga kelishi, yana bir qancha yo'nalishlar bo'yicha Yapon katta-katta kompaniyalari mana hozir O'zbekistonda ishlashga ahd qilyapti. Eng katta narsa, Yaponiya biznesi hech qachon hech qaysi davlatga o'zidan-o'zi bormaydi. Ular albatta puxta o'ylab, tahlil qilib, demak, har taraflama hisob-kitob qilib, keyingina qadam bosishi mumkin. Shuning uchun mana mustaqil bo'lganimizga 28 yil bo'lgan bo'lsa, mana shu 28 yil ichida birinchi marta Markaziy Osiyodan O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kelishi bu inqilobiy bir yangilik. Butun dunyo buni hozir e'tirof qilyapti va eng muhimi, bizning vazifamiz, endigi vazifamiz mana shu kelishuvlarni bevosita hayotga tatbiq etish, bularni o'sha ishlab chiqarish quvvatlarini yaratish, barcha sharoitlarni yaratish orqali Yapon biznesining ko'proq mablag'ini, ko'proq investitsiyasini O'zbekistonga jalb qilish va buni orqasidan, demak, byudjetga to'lovlarni ko'paytirish va albatta mana shu ishchi joylarni ko'paytirib, eksportimizni, investitsiya salohiyatimizni yana ham kengaytirish.
Uchrashuvda ikki mamlakat kompaniyalari va moliyaviy tashkilotlari o'rtasidagi sheriklikni yanada rivojlantirish masalalari, qo'shma dastur va loyihalarni amalga oshirish, o'zaro tovar yetkazish va xizmat ko'rsatish hajmini oshirish masalalari muhokama qilindi. Ma'lumot o'rinda aytish joizki, poytaxtimizdagi O'zbekiston Davlat San'at muzeyini kompleks rekonstruksiya va modernizatsiya qilish rejalashtirilgan. Ushbu loyiha doirasida O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi xorijiy mutaxassislar bilan hamkorlik qilmoqda. Yaponiyalik arxitektor Tadao Ando shular jumlasidandir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tokio shahrida dunyoga mashhur yaponiyalik arxitektor Tadao Ando tomonidan ushbu muzeyni rivojlantirish konsepsiyasiga doir takliflari bilan tanishdi. Taqdimotda me'mor Tadao Ando, Venadagi Albertina muzeyi direktori Klaus Shrioder va Alternativ Welt kompaniyasi prezidenti Adrian Barsan bilan hamkorlikda tayyorlangan ishlarini namoyish etdi. Davlatimiz rahbari ushbu loyihani muzey ishining zamonaviy talablari va me'morlikdagi ilg'or yechimlarini hisobga olgan holda tayyorlash yuzasidan o'z taklif va tavsiyalarini berdi. O'zbekiston prezidenti bilan bo'lib o'tgan muloqot menda unutilmas taassurot qoldirdi. Davlatingiz rahbarining teran fikrlari loyihani yanada takomillashtirishga undadi bizni. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi binosini rekonstruksiya qilish bu jiddiy ish ekanligini ta'kidlab, butun dunyoga O'zbekiston madaniyati va san'atini ko'rsatib berish lozim. Jarayonda muzey ishiga oid eng kichik detallarni ham hisobga olish zarurligi yuzasidan prezidentingiz bergan har bir tavsiyasida chuqur ma'no bor. Uni juda puxta o'ylab amalga oshirish zarur. Bu konsepsiyani hayotga tatbiq etishga kamida 4 yil vaqt kerak bo'ladi. Men bu muzeyni vaqt dengizida suzib yurgan kema kabi ko'rmoqdaman. Shuning uchun me'morchilikka oid loyihada uni zamonaviylik va o'tmish o'rtasidagi ko'prik sifatida tasvirlaganman. Davlatimiz rahbarining Yaponiyaga rasmiy tashrifi ushbu mamlakatning yirik iqtisodiy va madaniy markazlaridan biri Nagoya shahridagi uchrashuvlar va muzokaralar bilan ham boy edi. Ikki davlat bayroqlari bilan bezatilgan Chubu xalqaro aeroportida oliy martabali mehmon Yaponiya rasmiy doira vakillari tomonidan kutib olindi. Davlatimiz rahbari Aichi prefekturasi gubernatori Hideki Omura bilan uchrashuv o'tkazdi. Gubernator O'zbekiston prezidentini samimiy qutlab, ushbu tashrif ikki tomonlama munosabatlar tarixida muhim voqea, izchil o'zgarayotgan bugungi dunyoda mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali va o'zaro manfaatli sheriklikni yanada rivojlantirishda qulay imkoniyat ekanini ta'kidladi. Mamlakatimiz va Aichi prefekturasi o'rtasida ta'lim va madaniyat sohasidagi samarali muloqotlar yo'lga qo'yilgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi. Aichi prefekturasi Yaponiyaning markaziy qismida Chubu viloyatida joylashgan. Ushbu prefekturaning yalpi ichki mahsuloti hajmi 375.3 milliard dollar bo'lib, Tokiodan keyin ikkinchi o'rinda turadi. Avtomobilsozlik, keramika buyumlari, metallurgiya, qishloq xo'jaligi sohalari hudud iqtisodiyotining asosiy tarmoqlaridir. Bu yerda Toyota korporatsiyasidan tashqari avtomobillar uchun butlovchi qismlar ishlab chiqaradigan ko'plab zavodlar, klasterlar, qarorgohlari joylashgan. Panasonic Ecosystems, Mitsubishi Aircraft Corporation, Denso, Brazza Industry, Aichi Steel, Makita, Rinnai, Inax, Kajomi, Daido Metal Industry, Asahi Beer shular jumlasidandir. Mazkur prefektura texnologik uskunalar, cho'yan va po'lat, kauchuk va plastmassa ishlab chiqarish bo'yicha ham yetakchi o'rinni egallaydi. U Yaponiyaning aerokosmik texnologiyalar tayyorlaydigan yirik markazidir. Hududda Osiyoda yetakchi aerokosmik sanoat klasterini barpo etishni maqsad qilgan maxsus zona faoliyat ko'rsatmoqda. Hudud asosan sanoat robotlarini yetkazib berish, ularni ishlab chiqaruvchi korxonalar va sohada faoliyat yurituvchi mutaxassislar soni bo'yicha ham kunchiqar mamlakatda birinchi o'rinda turadi. 2018 yilda hududning tashqi savdo aylanmasi 226,5 milliard dollarni tashkil etgan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Xitoy, Yevropa Ittifoqi davlatlari, Koreya Respublikasi uning asosiy savdo hamkorlari.
ko'rinib turibdiki, O'zbekiston uchun Yaponiyaning ushbu ma'muriy hududi bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni o'rnatish har tomonlama manfaatlidir. Muloqotda innovatsiyalar, sanoat, qishloq xo'jaligi va qo'shma agroklasterlar tashkil etish, turizm, akademik almashinuv sohalarda o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish va aniq loyihalarni ilgari surish uchun imkoniyatlar mavjudligi alohida ta'kidlandi. O'zbekiston tomonidan prefekturaning sherigi etib Toshkent viloyati belgilandi. O'zaro tashriflarni tashkil etish va AIShIdan aviaqatnovlarni yo'lga qo'yish masalasini ko'rib chiqishga kelishib olindi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev shundan so'ng Nagoya shahri meri Takasi Кавамураны хам қабул қылды. Ушбу достона мулоқот Японияга ташриф арафасида 12 декабр куни Ташкентда бўлиб ўтган учрашувнинг мантиқий давоми бўлди. Мулоқотда Нагоя мэриясы делегатсиясининг Ўзбекистонга ташрифи натижасида эришилган келишувларни амалга ошириш масалалари муҳокима қилинди. Пойтахтимиз Ташкент шаҳрида Нагоя юқори технологиялар паркини ташкил этиш, иқтисодиёт, саноат, транспорт, таълим, туризм ва бошқа устувор юнашларда инновацион лойиҳаларни амалга ошириш шулар жумласидандир. Ta'kidlash joiz, AIShI prefekturasining ma'muriy markazi bo'lgan Nagoyaning yalpi ichki mahsuloti 117 milliard dollardan oshadi. Bu aholi jon boshiga hisoblaganda 52 ming dollarga teng demakdir. Mashinasozlik, metallurgiya, kimyo, neftni qayta ishlash, to'xmachilik, yengil sanoat, hudud sanoatining asosiy tarmoqlari. Bu yerda Yaponiya markaziy tovar birjasi ko'plab yirik kompaniyalar faoliyat ko'rsatmoqda. Nagoya mamlakatning eng katta yirik portlaridan biri. Bu yerdan yiliga 110 million tonnadan ziyod yuk tashiladi. Shaharda ikkita aeroport mavjud. Ulardan biri xalqaro maqomga ega. Shinkansen tez yurar poyezdi ham ushbu shahardan o'tadi. Takasi Kawamura O'zbekistonning Yaponiya bilan munosabatlarida Nagoya shahri alohida o'rin tutishini, mamlakatimiz hududlari bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. Uchrashuvda 2020 yilga mo'ljallangan qo'shma tadbirlar yo'l xaritasini ishlab chiqishga kelishib olindi. So'ng Toshkent shahri hokimligi va Nagoya meriyasi o'rtasida sheriklik to'g'risida bitim imzolandi. O'zbekiston bilan bir necha sohalarda hamkorlik yo'lga qo'yildi. Avvalambor, turizm bo'yicha O'zbekistonning potensiali juda kuchli. Xiva shahrining 20 gektarlik hududida Buyuk ipak yo'lining me'moriy obidalari kompleksi asl holda saqlanib qolingan. Albatta, Yaponiyaning NHK kanali taqdim etgan ko'rsatuvlar orqali Yaponiyada ko'pchilik bundan xabardor. Shaxsan o'zim Xivaga borib, o'z ko'zim bilan ko'rib, har bir inson umri davomida hech bo'lmaganda bir marotaba ushbu maskanga tashrif buyurish kerak deb hisoblayman. Yaponiya va O'zbekiston o'rtasida sanoat sohasida ham yaxshi hamkorlik aloqalari o'rnatildi. O'zbekiston delegatsiyasi vakillari Toyota sanoat korporatsiyasiga tashrif buyurdi. Nagoya Yaponiyaning sanoat markazi bo'lganligi sababli ham bu sohada ham keng ko'lamli hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilishi kutilmoqda. Ta'lim sohasi bo'yicha esa Nagoya shahridan har yili 100 nafar yuqori sinf o'quvchilari butun dunyoga 2 haftalik o'quv kurslariga o'qishga jo'natiladi. Ushbu dasturga bundan keyin O'zbekistonni ham qo'shish masalasi yo'lga qo'yilmoqda. Nagoya Toshkent yo'nalishida to'g'ridan-to'g'ri avia reysni yo'lga qo'yish ham rejalashtirilgan. Hozirda ushbu reysni yo'lga qo'yish uchun undan foydalanuvchilar, turistlar sonini oshirish masalasi o'rganilmoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Nagoya universitetiga tashrif buyurdi. Madaniy-gumanitar hamkorlik mamlakatlarimiz o'rtasidagi aloqalarning muhim yo'nalishidir. Yaponiya hukumati O'zbekistonda ta'lim sohasidagi qator loyihalarni muvaffaqiyatli moliyalashtirib kelmoqda. Tabiiy va fundamental fanlarning ikki tomonlama qiziqish mavjud turli yo'nalishlarida talaba va tadqiqotchilar almashinuvlarini ko'paytirish, akademik hamkorlikni yanada kengaytirishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Ta'lim sohasidagi hamkorlikda Nagoya universiteti muhim o'rin tutadi. Dunyodagi nufuzli oliy o'quv yurtlari reytingida 90-chi, Osiyoda 10-chi, Yaponiyada 3-chi o'rinni egallagan mazkur bilim dargohidan jahonga mashhur ko'plab olimlar, fizika, kimyo kabi fanlar bo'yicha ko'p emas, kam emas 6 nafar Nobel mukofoti laureati yetishib chiqqan. Bugungi kunda universitetning 16 ming talabasi orasida 37 nafar O'zbekiston yoshlari ham bor. 2009 yilda Toshkentda ochilgan Nagoya universiteti vakolatxonasi ta'lim va ilmiy tadqiqotlar sohasida ilmiy texnik yordam ko'rsatib kelmoqda.
Joriy yil noyabr oyida poytaxtimizda mazkur filial faoliyat boshlaganining 10 yilligiga bag'ishlab O'zbekiston Yaponiya ta'lim va fan haftaligi tashkil etildi. Nagoya universiteti bugungi kunda mamlakatimizdagi 10 dan ziyod oliy o'quv yurti bilan hamkorlik o'rnatgan. Hozirga qadar mazkur universitetda o'zbekistonlik 330 talaba va tadqiqotchi tahsil olib malaka oshirgan. Davlatimiz rahbari universitet faoliyati bilan tanishdi. Nagoya universiteti prezidenti Seiichi Matsuo bilan samimiy muloqot qildi. Biz sizning O'zbekiston bilan ilmiy sohadagi hamkorlik rivojiga qo'shayotgan hissangizni yuksak qadrlaymiz. O'tgan yili Nobel mukofoti sohibi professor Nayori bilan birga O'zbekistonga tashrifingiz bizning ilmiy hayotimizda katta voqelik bo'ldi dedi prezidentimiz. Nagoya universiteti rahbari O'zbekiston bilan ta'lim sohasidagi hamkorlikni rivojlantirish tarafdori ekanligini bildirdi. U Toshkent davlat texnika universitetidagi O'zbek-Yapon yoshlar innovatsion markazini faol qo'llab-quvvatlab keladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashrifi arafasida Seiichi Matsuo Toshkent davlat texnika universitetining faxriy rektori unvoniga sazovor bo'ldi. Professor Noyoriga O'zbekiston Fanlar akademiyasining faxriy akademigi unvoni belgilandi. Suhbat chog'ida Nagoya universitetining tarixi va munosabatlar istiqbollari borasida fikr yuritildi. Shundan so'ng mazkur universitetda atoqli olimlar, Nobel mukofoti sohiblari, mazkur akademik maskanning keng jamoatchiligi, talabalar ishtirokida tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Bu universitet tarixidagi muhim voqelik sifatida e'tirof etildi. Mazkur ilm dargohining fan va ta'lim masalalari bo'yicha mustaqil ilmiy kengashi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Nagoya universitetining faxriy doktori unvoni berildi. Marosimda Nagoya universitetining prezidenti Seiichi Matsuo so'zga chiqib, bugun yangilanayotgan O'zbekistonda kechayotgan o'zgarishlarni alohida e'tirof etdi. Seiichi Matsuo mamlakatimiz rahbarini bunday yuksak ilmiy maqom berilganligi bilan samimiy tabrikladi. Albatta, prezidentimizga mazkur universitetning faxriy doktori unvoni O'zbekistonda fan va ta'limni rivojlantirishga qo'shgan ulkan hissasi, mazkur sohada olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar olim sifatida olib borgan aniq akademik va ilmiy faoliyatiga berildi. Albatta, bu tasodif emas. Ilmiy kengash a'zolari Shavkat Mirziyoyevning ilmiy va pedagogik biografiyasini, ilmiy asarlarni chuqur o'rganib chiqishdi. Ayniqsa, O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan ta'lim va fan sohasidagi keng ko'lamli islohotlar mazmuni, tinchlikparvar ochiqlik siyosatiga alohida e'tibor qaratildi. Yaponiya ta'lim dargohining yetakchisi, shuningdek, O'zbekistonning o'zaro munosabatlarini yanada rivojlantirish, fan ta'lim sohasidagi hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan sa'y-harakatlarini yuqori baholab, bu tomonlarning uzoq muddatli va istiqbolli munosabatlariga xizmat qilishini e'tirof etdi. Rahmat. Tabrik Rayno. Prezidentimiz o'z navbatida Yaponiya hukumati va Nagoya universiteti rahbariyatiga bunday yuksak e'tibor uchun o'z minnatdorchiligini bildirdi. Mamlakatning fan va ta'lim sohasidagi yutuqlarining bunday e'tirofi O'zbekiston mamlakatiga va o'zbek xalqiga bo'lgan hurmat namunasi ekanini qayd etib, xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlikning mustahkamlanishiga xizmat qilishini ta'kidladi. Biz Nagoya universitetini jahondagi eng nufuzli ta'lim va fan dargohlaridan biri sifatida tan olamiz. Ko'plab Nobel mukofoti sovrindorlari yetishib chiqqan mazkur universitetning faxriy doktori unvoniga sazovor bo'lish bu men uchun katta sharaf dedi davlatimiz rahbari. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bugun O'zbekistonda ta'lim sohasida isloh qilish va rivojlantirish borasida olib borilayotgan ishlarga atroflicha to'xtalib o'tdi. Biz ishonamizki, O'zbekistonning kelajagi zamonaviy kadrlarga bog'liq. Bundan 3 yil oldin mamlakatni rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi qabul qilindi. Uning doirasida 5 muhim ustuvor yo'nalishlarda izchil islohotlar olib borilyapti va ayni jarayonda biz eng rivojlangan davlatlar, xususan Yaponiyaning ilg'or tajribasidan samarali foydalanishga alohida e'tibor qaratganmiz dedi mamlakatimiz rahbari. Yaponiya bu bizning vaqt sinovidan o'tgan
стратегик шерегимиздир. Ушбу ташрифни бизнинг узоқ муддатли ва ўзаро манфаатли муносабатларимиз тарихидаги тамомила янги даврнинг бошланиши сифатида эътироф этамиз. Икки мамлакат фан, таълим соҳасидаги ҳамкорлик истиқболи борасида сўз юритар экан, президентимиз аниқ амалий такликларини илгари сурди. Жумладан, муносабатларни кенгайтириш бўйича илмий академик алмашинув ва технологиялар трансфери бўйича Узбек-Япон фондини ташкил қилиш таклифи барчага мамнуният бағишлади. Мазкур жамғарма икки томонлама илмий тадқиқотларни молиялаштириш бўйича қўшма лойиҳаларни амалга ошириш, ёш олимларнинг биргаликдаги изланишларини қўллаб-қувватлаш, икки мамлакат талабалари ва профессор-ўқитувчиларнинг алмашинув дастурини рўйобга чиқаришга хизмат қилади. Бугунги шиддатли давр, инсон капитали, инновацион ғоялар, интеллектуал салохият, юқори технологиялар тараққиёт мезонига айланган. Yüksek malakaga ega, teran fikrlaydigan kadrlarni tayyorlash masalasi ustuvor ahamiyatga ega. Bugungi kunda O'zbekistonda qator xorijiy oliy ta'lim muassasalarining filiallari ochilmoqda. Bu hali boshlanishi. Biz O'zbekiston yoshlarining o'z qobiliyatini ko'rsata olishi uchun barcha sharoitlarni yaratamiz dedi prezidentimiz. O'zbekiston va Yaponiya do'stlik ramzi sifatida davlatimiz rahbari Nagoya universiteti kutubxonasiga mamlakatimizda nashr qilingan o'zbek va yapon tillaridagi kitob hamda albomlarni taqdim etdi. O'zbekiston prezidentiga Nagoya universiteti faxriy doktori unvonining berilishi biz uchun katta voqelik. Albatta, bizning mustaqil ilmiy kengashimiz tomonidan O'zbekiston rahbariga bunday yuksak darajaning berilishida ikki jihat hisobga olindi. Avvalo, prezidentning ta'lim va qishloq xo'jaligini rivojlantirishga oid ilmiy pedagogik faoliyati, qolaversa, prezident sifatida jamiyatni ta'limni, ilm-fanni rivojlantirish bo'yicha olib borayotgan islohotlari inobatga olindi. Shuningdek, jamiyatdagi tinchlik, farovonlikni ta'minlashdagi hissasiga ham alohida e'tibor qaratildi. O'z navbatida menga Toshkent Davlat Texnika Universitetining faxriy rektori maqomining berilishidan mamnun bo'ldim. Biz kelgusida ikki universitet hamkorligida kadrlar tayyorlash ishlarini yanada faollashtiramiz. Bitta universitetda o'zida 6 ta Nobel mukofotini sovrindorlari ishlaydi. 4-tasi fizika orqali olgan, 2-tasi kimiyadan. Mana kimiyani olsak, juda mashhur olim Nayori O'zbekiston bilan ilmiy texnikaviy aloqalarni rivojlantirishga ancha katta hissalarini qo'shdilar. Shu Fanlar Akademiyasi shuni e'tiborga olib O'zbekiston Fanlar Akademiyasini faxriy akademikini unvonini yaqinda bu kishiga biz tantanamdan topshirdik. Biz o'ylaymizki, Nagoya universitetining salohiyatini e'tiborga olib, albatta bu universitet bilan uni ilmiy markazlari bilan ilmiy texnikaviy aloqalarni biz albatta rivojlantirishga hissamiz qo'shamiz. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Nagoya universitetiga tashrifidan so'ng Nagoya shahrida yashab, ta'lim olayotgan va fan bilan shug'ullanayotgan vatandoshlarimiz bilan uchrashdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Nagoya universitetida nutqi hamda ushbu universitetda faxriy doktorlik unvonini olishi tahsil olayotgan barcha talabalarga g'urur baxsh etishi bilan birgalikda barcha talabalar uchun yanada mas'uliyat hamda shijoat bag'ishlaydi. Nagoya universitetida o'z bilimlarimizni kuchaytirib, yuqori texnologiyalarni egallagan holatda kelajakda O'zbekistonimizning rivojiga, xalqimiz farovonligiga o'z hissamizni qo'shamiz deb va'da beramiz. Muhtaram prezidentimiz akademik sohada, ilm va fan rivojlanish sohasida bundan buyon O'zbekistonda bo'ladigan o'zgarishlar haqida gapirdilar. 50 ga yaqin talabalar endi Yaponiyadan borib O'zbekistonda ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Bu albatta yapon talabalari orasida ham juda ham katta qiziqish uyg'otdi. O'zbekistonga qiziqqan, O'zbekistonda ilmiy ish olib bormoqchi bo'lgan, O'zbekistonning tarixi, madaniyati
hamda O'zbekistondagi jamiyatni rivojlanishi, ayniqsa oxirgi yildagi prezidentimizni olib borayotgan reformalari asosidagi o'zgarishlar haqida ilmiy ish olib bormoqchi bo'lgan yapon talabalari juda ham ko'p va bu talabalar keyinchalik O'zbekiston bilan Yaponiyani o'rtasidagi ko'prik sifatida, diplomatik ko'prik sifatida xizmat qiladi. Davlatimiz rahbarining Yaponiyaga ilk rasmiy tashrifi keng ko'lamli va samarali bo'lgani bilan ikki mamlakatning yangi tarixiga muhrlandi. Mazkur tashrif arafasida va tashrif kunlari davomida bo'lib o'tgan rasmiy uchrashuvlar, muzokaralar va esda qolarli muhim voqealar yapon ommaviy axborot vositalari tomonidan batafsil yoritib borildi. Aytish mumkinki, davlatimiz rahbarining nafaqat Yaponiyada, balki butun dunyoda yirik moliyaviy nashrlardan biri sifatida e'tirof etilib, 3 milliondan ortiq nusxada nashr qilinadigan Nikkei gazetasiga bergan intervyusi dunyo siyosatdonlari, iqtisodchilari va umumjahon jamoatchiligi e'tiborini tortdi. Mazkur intervyuda prezidentimiz tashrif doirasidagi o'zaro iliq va ishonchli muloqotlar haqida to'xtalib, jumladan shunday deydi: Yaponiya O'zbekiston uchun doimo vaqt sinovidan o'tgan ishonchli va strategik sherik bo'lib kelgan va shunday bo'lib qoladi. Ishonamanki, bo'lajak O'zbekiston-Yaponiya sammiti doirasida erishilgan kelishuvlar ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarni rivojlantirishda yangi davrni boshlab, sheriklik aloqalarimizning yangi yo'nalishlarini belgilab beradi, deydi. Xuddi shuningdek, Yaponiyaning yana bir nufuzli nashri The Japan Times gazetasida e'lon qilingan milliy siyosat va savdo munosabatlari barqaror rivojlanmoqda sarlavhali maqola ham mamlakatimizda olib borilayotgan ijtimoiy va iqtisodiy islohotlar, tashqi siyosat, turizm masalalariga keng to'xtalib o'tilgani, xususan O'zbekiston-Yaponiya munosabatlariga alohida e'tibor qaratilgani bilan ahamiyat kasb etdi. Shavkat Mirziyoyev prezident etib saylangandan buyon o'tgan 3 yil davomida ichki va tashqi siyosatda tub islohotlar amalga oshdi degan e'tirof bilan boshlangan mazkur maqolada yurtimiz hayotining barcha jabhalarida ro'y berayotgan yangilanish jarayonlari yoritildi. Tashrif kunlari davomida Kyodo News axborot agentligi, NHK teleradio kompaniyasi, Viewpoint elektron nashri, Senkei va Manishi Simbun gazetalar kabi xalqaro doirada katta nufuzga ega bo'lgan ommaviy axborot vositalari ham rasmiy tashrif doirasidan o'rin olgan barcha uchrashuv va tadbirlarni, shuningdek yangilanayotgan O'zbekistondagi bugungi islohotlar, Prezident Shavkat Mirziyoyev boshlab bergan yangi rivojlanish davri, ochiqlik siyosati haqida o'z munosabatlarini yoritib bordi. Xulosa o'rinda shuni aytish lozimki, davlatimiz rahbarining Yaponiyaga rasmiy tashrifi O'zbekistonning eng kuchli, eng ishonchli hamkorlari safiga yana bir do'st davlatni qo'shdi. Birgalikda taraqqiy etamiz. Birgalikda xalqlarimizga manfaat beramiz. Bunday so'zlar oppoq qog'ozga yozila boshlagan o'zbek va yapon munosabatlarining yangi tarixida zarhal harflar bilan bitib qo'yiladigan bo'ldi.